Rasululloh faxrlikka sabr qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga u faxr bo'lishlik bo'lmaslik ixtiyorida edi. Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga dunyo xazinalarining kalitini olib keltirib, xolisimi boy bo'lib yashash deganda payg'ambarimiz faqirlikni ixtiyor qildi, ana shu faqirona hayotiga sabr qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yashagan uyga kirgan odam qo'lini shunday ko'tarsa yuqoriga qo'li shib ketardi. Bu balaqligi. Agar yotib payg'ambarimiz uxlasa, yo boshi yo oyog'i devorga tegib turardi. Bu kengligi hujrasi. Bir mulohaza qilib ko'raylik-da. Qo'limizda esa shifti yetadi, yotsa boshi yo oyog'i tegib turadi torligidan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yo'qligidan emas, o'zi ixtiyor qilgan, mana shu mehnatli, mashaqqatli hayotga sabr qilgan. Chunki Robbisi chiroyli sabr toqat qiling degan edi. Biz-chi sabr toqat qilamizmi, qilmaymizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'lim soatlari yetgan paytda qaraylar, 23 yil mehnat qildi payg'ambarimiz. 23 yil mehnat qilib musulmonlar quvvatga kirdi. Rum, Fors musulmonlardan qo'rqadigan holatga keldi. Payg'ambarimiz 23 yil mehnat qilib turib, xuddi bir bog'da ekib, mevalari meraga kirib, salqinlari suvlari ziyoda bo'lganda, endi yeb maza qilib yotaman deydigan holat bo'lganda, payg'ambarimiz shuncha mehnat qilib bo'lganidan keyin qiyomatgacha qolasiz, xohlasangiz. Yer yuzi hukmingizda bo'ladi, islom bilan obod bo'ladi, keyin Allohning huzuriga yuqarlasiz. Yoki hozir Allohning huzuriga ko'tarilasiz. Taklif qilinganida bar rafiqil alaminal janna. Rafiqul a'loga, rafiqul a'loga deb mana shu narsadan ham sabr bilan o'tdi. Mana chiroyli sabr toqat, chiroyli sabr toqat deyapmiz. Bu hech kim o'zini besabr deb bilmaydi. Hamma o'zini sabrliman deydi. Boshida o'tgan ishlarni aytib turib, mana shuncha narsaga sabr qildim men deydi, sabrman deydi. Chiroyli sabr toqat nima o'zi? Vallohu a'lam, agar biz odamlarda shu chiroyli sabr toqat degan elakka solib turib, nima elasa bir otamiz ham qolmasa kerakligi ustida. Chunki chiroyli sabr toqat degani shikoyat qilmasdan yashash degani. O'z-o'zidan javob tayin, biz shikoyat qilmay yasha olmaymiz. Uni shikoyat qilmaslik kerakmi? Qilish kerak. Kimga? Masalan, bugun kim nimadan shikoyat qilmadi? Inson shikoyat qilmay yasha oladimi? Yo'q, yasha olmaydi. Shikoyat qilish kerak inson. To'kib turish kerak ochiqligini. Faqat kimga? Faqat kimga? Biz agar Allohning o'zigagina shikoyat qiladigan bo'lsak, biz chiroyli sabr toqat qilayotganlardanmiz. Allohga yig'laylik, Allohdan kutaylik. Chunki mushkulani kim hal qiladi? Alloh hal qiladi. Mashaqqatni kim ko'taradi? Alloh ko'taradi. Duoni kim ijobat qiladi? Alloh ijobat qiladi. Faqrni kim ketkizadi? Alloh ketkizadi. Shifoni kim beradi? Alloh beradi.